Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Aziz o'zbek xalqi, musofir yurtda yurgan aka singillar, opa ukalar, barchangizga Allohning salomlari bo'lsin, salomatliklari bo'lsin va alohida meni Islom Gulshani TV YouTube'dagi kanalimning hurmatli aziz obunachilari, barchangizga Allohning salomi, salomatligi bo'lsin. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Qimmatli vaqtlaringiz va e'tiborlaringizni ayamay kanalimni kuzatib, videolarni ko'rib borayotganlaringiz uchun avvalambor sizlarga rahmat. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Savobi inshaalloh biz va sizlarga ham tegsin. Azizlar, o'tgan videomda va'da qilganimdek, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning tug'ilishlari haqidagi mavzuni keyingi videoda aytib o'taman dedim. Va'daga vafo qilib, mana inshaalloh Muhammadning tug'ilish, ya'ni kitobda shunday yozgan. Tag'in siz o'ylamangizlar, Rasulullohga hurmatsizlik qilyapti deb. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning tug'ilishi. Muhammad milodiy 570-yilda Makkada tug'iladi. Arablar o'zlarini ikki payg'ambar, Nuh va Ismoil urug'idan deb bilishar. Ismoil avlodlari o'zlarini Qurayshlar deb atashardi. Ular katta obro va nufuzga ega bo'lib, odatda Makkaning hokimi va Ka'baning noziri o'shalardan saylanadi. Ya'ni Makkaning hokimi, ya'ni Makka shahrini hokimi va Ka'baning Ka'batullohning noziri, qarovchilari o'shalardan saylanadi. Muhammadning bobosi, ya'ni Rasulullohning bobosi Abdul Muttalib Quraysh qabilasining boshlig'i binobarin Ka'baning noziri ham edi. Qurayshlar yana bir necha urug'larga bo'linar va o'zaro to'xtovsiz jang jadal qilishardi. Abdul Muttalibning, ya'ni Rasulullohning bobosi, Abdul Muttalibning 12 o'g'li bor edi. Ular orasida Abdulla o'zining mehribonligi, ya'ni Rasulullohning otasi, Abdulla o'zining mehribonligi va tantiligi bilan ajralib turar edi. Buning ustiga u g'oyat kelishgan yigit edi. Ko'pchilik qabiladoshlari uni o'zlariga kuyov qilishni orzu etishardi. Abdulla o'z qabilasidan bo'lmuş Amina ismli qizga uylanadi. Oradan bir muncha vaqt o'tib, Amina qoshiga farishta uchib keladi. "Sen o'g'il ko'rasan, uni Muhammad deb atagil" deb tayinlaydi. O'shanda Abdulla bir ish bilan Shom, Suriya tarafga jo'nagan edi. Abdulla Shom Suriyadan qaytarkan, Makka shahriga qaytarkan safardan yo'lda kasalga chalinib, Madina shahriga yetganda, ya'ni Makkaga yetishidan oldin yo'ldagi Madina shahrida vafot etadi. Go'dak o'g'lini, ya'ni Rasulullohni, Muhammadni ko'rish unga nasib etmaydi. Chaqaloq dunyoga kelarkan, ya'ni Rasululloh dunyoga kelar ekan, farishtalar qanotlari bilan uning boshiga soya solib, hamd sanolar o'qidilar. Tangri taolo barcha buyuk payg'ambarlarning eng oliy sifatlari unga bo'lsin deb amr etadi. Ya'ni Alloh taolo. Shunday qilib odam atoning yaxshi xulq-atvori, Sifning ilmi donishi, Nuhning jasorati, Ibrohimning shafqati, Ismoilning fasohati, Isoqning kamtarinligi, Lutning farosati, Yoqubning topqirligi, Yusufning husni jamoli, Musoning sabot va matonati, Yunusning halimligi, Joshuaning ustuvorligi, Davudning xayrixohligi, Doniyolning mehrli yuragi, Ilyosning olijanobligi, Yahyoning musaffoligi va Isoning taqvodorligi unga muyassir bo'ladi, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga. Tug'ruqdan so'ng, ya'ni chopar xushxabarni yetkazish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning bobolari, ya'ni Abdul Muttalibning oldiga yuguradi. Abdul Muttalib chaqaloqni ko'tarib Ka'baga boradi, ya'ni Rasulullohni ko'tarib Tangriga shukrona aytib bolaga Muhammad deb ot qo'yadi. Ya'ni farishtalar aytganidek. Bu maqtovli Muhammad ismi, ya'ni ma'nosi bu maqtovli yoki maqtovga loyiq demak edi. O'shangacha hech kimsaga Muhammad nomi berilmagan. Ya'ni e'tibor bering, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
tug'ilganga qadar bo'lgan vaqtda hech kimga Muhammad ismli ism qo'yilmagan edi. Amina onamiz, ya'ni Amina boshqa asl zoda arab ayollari kabi bolani enagaga topshiradi, ya'ni Rasulullohni. Uni Halima deb atashardi, enagasini ismi, Rasulullohning enagasini ismi. Halima bola toza havolarda yayrab o'sishi uchun uni o'z qishlog'iga olib jo'naydi. Ular faqir hayot kechirishadi. Ammo Muhammad bu xonadonga, ya'ni Rasululloh bu xonadonga kelishi bilan ahvol o'zgara boshlaydi. Yem oziqa avvalgidek bo'lishiga qaramay, echkilar semirib, suti ko'payadi. Bolaning qadami qutluq keldi, deydi Halima suyunib eriga. Halimaning 3 o'g'li bor edi. Ular har kuni Muhammad bilan, ya'ni Rasululloh bilan o'ynashardi. Ko'chada. Kunlardan bir kun bolalar o'ynab yurisharkan qordek oppoq qanotli mavjudotlar paydo bo'lib, ya'ni farishtalar. Muhammadni ko'tarib olishadi ko'pga. Bolalar qo'rqib ketib, bo'lgan voqeani aytish uchun Halima huzuriga, yana onalarini oldiga yugurishadi. Bu voqeadan so'ng Halima onamiz kelib, Muhammaddan so'raydi. Ular kim edi deb. Senga biror ziyon yetkazmadimmi? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Muhammad yo'q, yo'q deb javob beradi. Ular farishtalar edi. Ular mening yuragimni nurga to'ldirgani kelishdi. Halima bu voqea to'g'risida hech kimsaga og'iz ochmanglar deb bolalariga tayinlaydi. Bitta yarimtasi bolaga ziyon yetkazmasin deb o'ylaydi u. Muhammad boshqa bolalarga o'xshamaydi deydi u eriga Halima. Biz uni tarbiyalashimiz dargumon, ya'ni qiyin. Uni onasiga qaytarganimiz ma'qul deb aytadi. Shunday qilib bola 5 yoshga to'lganda, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 5 yoshga to'lganda enaga, ya'ni Halima enagasi uni onasiga qaytaradi. Aminaga. Lekin Muhammad onasi bilan uzoq yashamaydi. Amina erining o'limi tufayli yurak xastaligiga uchrab juda zaiflashib qolgan edi. U erining qabrini ziyorat qilgani Madina shahriga borib, o'sha yerda vafot etadi. Muhammad endi butkul yetim bo'lib qolgan edi. O'shanda u 7 yoshda edi. Amina vafotidan so'ng bolaga bobosi suyanchiq bo'ladi. Abdul Muttolib bobosi Ka'ba oldida oqsoqollar bilan muhim masalalarni kengasharkan, yosh Muhammad uning yonida o'tirib, keksalarning gap so'zlariga quloq solar. Bobosi uni suyib Ahmad deb erkalardi. Bir yildan so'ng Abdul Muttolib ham qazo qiladi bobosi, ya'ni. Muhammad endi amakisi Abu Tolibga suyanib qoladi. Ya'ni Abu Tolib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Fatima qizlarini eri, ya'ni Hazrati Ali Abu Tolibni otasi. Abu Tolib amakisiga qoladi bobosining o'limidan so'ng. Abu Tolib uni o'z bolasidek sevib, amakisi g'amxo'rlik qiladi. Abdul Muttolib Makkaning hokimi, Ka'baning noziri edi. Uning o'rnini endi o'g'li Abu Tolib egallaydi. Yosh Muhammad yuvosh va o'ychan bola edi. Ba'zan qo'y boqish uchun dalaga chiqar. Shunda ochiq osmon ostida o'tirib, ko'kka termular va beixtiyor Xudoni o'ylar edi, ya'ni yakka yaratuvchi Allohni o'ylar edi. Damashqqa sayohat. Damashqqa sayohat mavzusini inshaalloh kelgusi videolarimizda nasib qilsa aytib beraman.